Assalomu alaykum, sizlar bilan Hammabop TV kanali. Bizni eshitib turganingizdan juda ham xursandmiz. Bugungi xabarlarimizda O'zbekistonda bo'layotgan hodisalarning qisqacha tafsiloti. Yunusoboddagi 15 yoshli qizning o'lim tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Andijondagi 61 yoshli ayolning jasadi o'z uyi yotoqxonasidan topildi. Toshkentda 14 fevralga o'tar kechasi o'tkazilgan tadbirlarda fohishalikda gumon qilinadigan 34 nafar ayol ushlandi. 8 mart kuni erini bo'g'ib o'ldirgan 18 yoshli kelinchak 9 yilga qamaldi. Buxoroda jinoyat joyiga qaytgan o'g'rilar qo'lga olindi. Endi ushbu yangiliklarning batafsil ma'lumotiga o'tamiz. Yunusoboddagi 15 yoshli qizning o'lim tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Toshkentning Yunusobod tumanida 7 fevral kuni kechqurun 15 yoshli maktab o'quvchisi bo'g'ib o'ldirilgan. Uning jasadi uyiga kiraverishda topilgan edi. Keyinroq qizning o'gay akasi uni o'ldirishda gumonlanib qo'lga olingan edi. Nuzus huquq-tartibot organlari manbalariga tayanib xabar qilishicha, tergov chog'ida yigit o'z jinoyatiga iqror bo'lgan. Gumonlanuvchining ko'rsatmalariga binoan 6 fevral kuni qiz onasiga mazasi yo'qligini aytib maktabga bormagan. Onasi qizning ukasi bilan ishga ketgan. Uyga o'gay akasi bilan qolgan. U singlisi qayergadir ketmoqchi ekanligini, onasini aldaganligini, aslida soppa-sog' ekanligini payqagan. Ular o'rtasida janjal boshlangan. Yigit singlisining qo'lidagi telefonini tortib olgan. U yerda esa qiz va uning do'stlari ishtirokidagi behayo videoni topib olgan. Jahl ustida yigit qo'liga ilashgan buyumni soch uchun ploykani olib, uning shimi bilan singlisini bo'g'a boshlagan. Qiz nafas ololmayotganiga ishonch hosil qilgach, yigit jasadni o'zlari yashayotgan ko'p qavatli uyning yerto'lasiga yashirishga qaror qilgan. Kunning qolgan qismini u internet klubida o'tkazgan. Bundan avval esa u singlisining telefonini Malika savdo markazida sotib yuborgan. Ploykani esa uyga yaqin ariqqa tashlab yuborgan. Kechqurun ona qizi uyga kelavermagach unga qo'ng'iroq qilgan, ammo hech kim javob bermagan. Bunday holatlarga ko'nikkan ona qizining ertasi kuni qaytishiga umid qilgan. Ammo keyingi kuni kechqurun ayol qizining jonsiz tanasini o'z xonadoni ostonasidan topgan. Qizning akasi jasadni eshik tagiga o'zi qo'yib ketganini, shu tariqa uni noma'lum shaxslar podyezdda bo'g'ib o'ldirganiday ko'rsatmoqchi bo'lganini tan oldi. So'roq chog'ida u singlisi ularning oilasini sharmanda qilganini, uning telefondan topgan videosining so'nggi tomchi bo'lganini aytdi. Yigitga nisbatan JK'ning 97-moddasi qasddan odam o'ldirish bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi. Andijonda 61 yoshli ayolning jasadi o'z uyi yotoqxonasidan topildi. Joriy yilning 13 fevral kuni soat 8:30larda Andijon viloyati Marhamat tumanida Konchilar MFHda yashovchi 61 yoshli TB'ning o'z xonadoni yotoqxonasidan bosh qismida kesilgan jarohati bilan jasadi topildi. Bu haqida Daryo manbasi xabar bermoqda. Andijon viloyati teleradio kompaniyasi tezkor xabarlarda dasturida qotillik joyidan bolta topganini namoyish etdi. Mazkur qotillikni 61 yoshli TB'ning birga yashagan turmush o'rtog'i Farg'ona shahrida Ahmad Yassaviy ko'chasidagi xonadonlarning birida ro'yxatda turuvchi 62 yoshli AA sodir etganlikda gumonlanib, ushbu fuqaroni ushlab choralar ko'rilmoqda. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi JK'ning tegishli moddasiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkentda 14 fevralga o'tar kechasi o'tkazilgan tadbirlar davomida fohishalik bilan shug'ullanishda gumon qilingan 34 nafar ayol ushlandi. Bu haqida IBB matbuot xizmati xabar berdi. Ularning eng ko'pi 11 nafar Chilonzor va Uchtepa tumanlarida ushlandi. 9 nafar ayol Mirobod tumanida Shahrisabz va Amir Temur ko'chalari kesishmasida ushlandi. Bektemir Qo'yliq bozori yaqinida 8 nafar, Yunusoboddagi Amir Temur ko'chasida 6 nafar ayol qo'lga olindi. Ulardan 24 nafari oldinroq ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 190-moddasida fohishalik bilan shug'ullanish asosida jazoga tortilgandi. 8 mart kuni erini bo'g'ib o'ldirgan 18 yoshli kelinchak 9 yilga qamaldi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qashqadaryo viloyat sudi targ'ibot bo'limi boshlig'i Jo'shqin Yo'ldoshevning Daryo'ga ma'lum qilishicha 2018 yil 8 mart kuni Kitob tumaniga 18 yoshli kelinchak tomonidan sodir etilgan jinoyat ishi 2018 yil 6 sentyabr kuni sudga Fazilov Yusuf raisligida ko'rib chiqildi.
sud ishi ko'rib chiqish davomida aniqlanishicha, voqea 2018-yil 7-mart kuni 8-mart o'tar kechasi soat 00:30 da sodir bo'lgan. 2000-yilda tug'ilgan sudlanuvchi Munisa Nurullayeva sudda marhum turmush o'rtog'i 1991-yilda tug'ilgan Mirzohid Qulmurodovni sevmasligi, ota-onasining qissoviga ko'ra unga uylanganligini ko'p marotaba takrorlaganini aytdi. Nurullayevaning sudga qo'shimcha qilishicha, marhum turmush o'rtog'i boshqa qizni sevishini ham ko'p marotaba takrorlagan. Aniqlanishicha, sudlanuvchi Munisa Nurullayeva hamda marhum Mirzohid Qulmurodovning to'yi qotillik sodir bo'lishidan 12 kun ilgari, 2018-yil 24-fevral kuni bo'lib o'tgan. Voqea guvohlarining so'ziga ko'ra, 7-mart kuni oila a'zolari kechki ovqatni birga yeyishgach, Munisa Nurullayeva hamda turmush o'rtog'i Mirzohid Qulmurodov o'zlariga tegishli xonaga kirib ketgan. So'ngra kechasi soat 12:30larda kelin baqirib hammani yordamga chaqirgan. Birinchi bo'lib xonaga kirgan qaynotasiga o'g'li o'rnidan tura olmayotganini aytgan. Sudgacha bo'lgan tergov jarayonlarida Munisa Nurullayeva turmush o'rtog'ini rashki tufayli o'zi o'ldirib qo'yganini aytgan bo'lsa, sudda turmush o'rtog'i o'zini o'zi sim bilan bo'g'ib o'ldirganini bildirgan. Qashqadaryo viloyat sud tibbiyot ekspertizasi byurosi eksperti G. Yaqubov sud majlisida marhumni o'zini o'zi bo'g'ib o'ldirganligini, chunki uning bo'yin sohasidagi jarohati aylana shaklda emasligini, jarohat bo'yinning old qismidan o'rtaga qadar ekanligini, bunday hollarda marhumning o'zini o'zi bo'g'ib o'ldirgan deb bo'lmasligini aytgan. Shuningdek, mutaxassis Mirzohid Qulmurodovning ichki a'zolarida zahar va uyqu dori ichmaganini, o'sha kuni Mirzohid Qulmurodov uxlagan holda yoki boshqacha tarzda uyqu dori zahardan mast holda bo'lgan bo'lishi mumkinligini aytgan. G. Yaqubovga ko'ra, inson bo'g'ilganda qarshilik ko'rsatishi kerak. Ushbu hollarda marhum umuman qarshilik ko'rsatmaganini aniqlagan. Sud tergov xulosalari va guvohlarning bergan ko'rsatmalariga asoslanib, sudlanuvchi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi V bandi aybdorga ayon bo'lgan ojiz ahvoldagi shaxsni qasddan o'ldirish bilan JK'ning 85-moddasiga asosan 9 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Buxoroda jinoyat joyiga qaytgan o'g'rilar qo'lga olindi. Buxoro shahridagi savdo do'konlaridan biri oldida o'g'rilik sodir etilgan. 2 shaxs o'z qilmishining ochilib qolishidan guvohlanib, vaziyatni bilish maqsadida o'sha manzilga borgan. Ko'pchilik ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini aniqlashtirish bo'limi 2-chi son IBB katta tergovchisi Mayor Jahongir Yusupov Daryo'ga xabar berdi. Buxoro shahrida yashovchi ilgari ham bir necha marotaba jazoni o'tab chiqqan fuqarolar SHR hamda JJ kechki payt spirtli ichimliklar do'koni oldida uchrashdi. Ularning e'tiborini Nexia avtomobil mashinasi yukxonasidan pul olib do'konga kirib ketgan kishi tortdi. Ustamonlar bir urinishda cho'ntaklaridagi otvertka bilan mashina yukxonasini ochib, qora paketda solingan pullarni olib voqea joyidan qochishdi. Yo'l-yo'lakay o'g'rilardan 3 million 200 ming so'm pulni o'zaro bo'lib oldilar. Bu orada o'g'rilardan pul egasi MA esa ichki ishlar organiga pullarning o'g'irlangan haqida xabar bergan. Shu vaqt o'g'rilar jinoyat joyiga qaytgan. Deyarli 2 soat ichida o'g'irlangan hamma pullarni sovurishga ulgurmagan. Shovvozlar cho'ntagidagi 684 ming so'm pullarni ashyoviy dalil sifatida olib hujjatlashtirildi. O'g'irlik sodir etgan shaxslarga nisbatan qonuniy choralar ko'rildi. Bundan tashqari ayblanuvchilar qilmishlari uchun ular yashash joyidagi aholi o'rtasida ham muhokama qilindi. Bu esa jinoiy ko'chasiga kirgan va shunga moyillik bor kimsalar uchun ham saboqdir, deya Jahongir Yusupov. Bugungi dasturlarimiz shulardan iborat edi. Bundan-da qiziq videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Salomat bo'ling, qadrli qadrdonlar.